Har doim gidek, meni kutmagan bildingiz. Menimcha kimligimni bilib bo'ldingiz. Yo'qsa o'zimni tanishtiray. Ming yillar davomida Allohga sajda qilgan va uning qullari ichida eng ulug'laridan bo'lgan edim. Mening chiroyim qalblarni lag'zaga keltirgan. Nurim yulduzlarni xiralashtirgan. Men Allohga yanada yaqinroq bo'lgan. Eng yuqori darajalarga ko'tarilishni umid qilgandim. Shunday ham bo'ldi. Mening orzularim ro'yobga chiqdi. Bu esa otangiz odam yaratilguniga qadar davom etdi. Ishonmas edim. Ishonolmas edim. Men kabi ulug' zot yaratilmushga qadar qandaydir bir loydan yasalgan insonga sajda qilish men uchun juda qiyin edi va men bunga yo'q dedim. Men Allohga yo'q dedim. Men Allohga ming yillar davomida sajda qildim. Odamchi, u qancha xizmat qildi? Nega unga butun boshli yer yuzi bo'ysinirildi? Faqat bunga men loyiq edim. Shubhasiz. Men yer yuziga hukmronlik qilishim kerak edi. O'sha osiylik qilgan kunimdan boshlab mahluqqa aylandim. Qiyomat kuni Alloh meni jahannamga uloqtirishni va'da berdi. Buning barchasi seni deb bo'ldi. Seni ko'rishga ko'zim yo'q. Odamga hasad qilganim kabi. Sen tug'ilgandan buyon hayotingni barbod qilib kelmoqdaman. Men jahannamga yolg'iz borishni xohlamayman. U yerdagi la'natlarni, azoblarni sen ham totishingni xohlayman. Menga qo'shilib azoblanishing, baqirishing, ingrashing, la'natlanishingni o'z ko'zim bilan ko'rishni xohlayman. Bunga qanday erishishimni bilishni istaysanmi? Unda senga sirlarimni ochaman. Makrlar, qopqonlar, xiylalar, strategiyalar va seni gunohga yetaklayman. Dunyoda buzg'unchilik qilish uchun insonlarning qalbiga qanday kirishimni senga aytib beraman. Ajablanayotgan dursan. Nega endi men senga o'z sirlarimni ochayapman? Xavotirlanma. Baribir sen bularni barchasini unutasan. Afsuski seni gunohga yetaklashga menda unday kuch yo'q. Faqatgina sendagi ixtiyorlikka ta'sir etibgina onging orqali gunohga yetaklashim mumkin. Mening asosiy maqsadim insonlarni diniy qarashidan yiroqlashtirish. Avvalo men seni Allohga iymon keltirmaslikka yoki unga shirk keltirgan darajada gunohlar ko'chasiga yetaklashni boshlayman. Agar sen qarshilik qilsang, bunga bo'ysunmasang, bu ham menga yoqib tushadi va men bir rejaga o'taman. Seni gunohu kabrga boshlayman. Namozni qoldirish, zino, insonlarga zulm qilish, spirtli ichimliklar, tamaki, sen shundan ham bosh tortsang, men tushkunlikka tushmayman. Men hech qachon tushkun bo'lmayman. Seni kichik gunohlarga boshlayman. Agar sen buni ham rad etsang, sening kunlaringni shunday ishlar bilan to'ldiramanki, bu amallar gunoh bo'lmaydi, lekin savob ham bo'lmaydi. Me'yordan ortiq yeb ichish, dunyo lazzatlarini ortidan quvish, sekin astalik bilan qamoqlikka kirish orqali men bu narsalarga erishaman. Sen nimani ko'proq yaxshi ko'rsang, men shundan ustalik bilan foydalanaman. Bu dunyoni ko'zingga ziynatlab, shunchalik chiroyli qilib ko'rsatamanki, men bu dunyoni ziynatga aylantirib, o'zingni tiya olmay, dunyo lazzatlariga qarshi chiqa olmay qolasan. Boylik,
hukumat, ayollar, hayollarning markaziga aylanadi. Butun dunyo baqir chaqir bilan ovvora bo'lib qoladi. Bir xirsning orqasidan boshqasi. Siz insonlar qanchalik ko'p gunoh qilsangiz, men ruhingizni shunchalik kuch bilan egallayman. Haqiqatni anglab yetgan vaqtingizda, ya'ni mening qulimga aylanganingizni, haqidagi haqiqatni bilganingizda, siz o'lgan bo'lasiz. Agar bular ham ish bermasa, qalbingga qo'rquv, mahzumlik sola boshlayman. Kambag'allikdan qo'rqib, aldov, firibgarlikni boshlaysan. Mazlumlarni himoya qilmasliging uchun men seni o'sha mazlumlar bilan qo'rqitaman. Ha, seni hamma narsadan qo'rqitib qo'yaman. Faqat Allohdan emas. Agar sen shunda ham yengilmasang, endi men eng makkor yo'lga o'taman. Eng sara qo'llarimni ishga solaman. O'z umrlarini menga baxshida etgan qullarga hayot manipulyatsiya qilishlarini unga amr etaman. Bu yo'lda mendan g'olib kelishni xayolingga ham keltirma. Men senga hech kimga qilmagan ishlarimni qilaman. Ertayu kech qulog'ingga shivirlab vasvasa qilaman. Men seni ruhing eng yaxshi ko'radigan narsalar orqali yo'l topaman. Sen jahldor, ziqna, notavon qilib qo'yaman. Ongingni turli qo'rqinchli yovuz fikrlar bilan oziqlantiraman. Bu jangda men g'olib bo'laman.